Aleyküm hürmetli Çorva House obunachilari, YouTube Çorva koy işkozlar. Mana Kırgızistan Jalalobaddan kelgan yangi partiya qo'zi qo'chqonlardan hürmetli obunachilar. Shuna qoldi. Kelganiga 3 kun yoki 4 kun bo'ldi. Hammanglarga mindan ming rahmat. Mana ko'rib, kelib, sinab olgan ekansizlar. Bir yilga Allohim ming bersin. Bugungi sana 27-chi sentyabr haftaning seshanba kuni hammaga o'rtoqlar kuninglar zo'r o'tsin. Mana bitta ko'rsating, sekin olib o'taman. Hammasi sog'lom. Kichkinasi bo'yini balaligi 70dan 75 80 santimetrgacha bor. Mana qo'ylar hammasi ko'rib turibsizlar. Qirg'iziston davlati Jalolobod o'sha Jalolobodda Edilbay zotga mansub qo'zi qo'chqonlar. Bular vesi yig'ishlari yaxshi. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, cho jonovlar. Podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasa, hurmatli obunachilar, kimga kerak bo'lsa, qiziqqanlar narxlarini ham aytamiz. Bularni og'irligi 45 kilodan yuqori 52-55 kilogacha. Bo'yini balaligi 70dan shu 75-80 gacha chiqadi. Ko'rib turibsizlar, ekranda nima ko'rayotgan bo'lsanglar, hurmatli obunachilar, kelganingizda ham xuddi shularni ko'rasizlar. Sizlardan so'rab qoladigan narsamiz, kanaliga podpiska bosib, like ayamasanglar, bundanda go'zal videolarni shu xonadondan chiqaramiz. Birinchi qo'l nomer ading. Kelasiz, tanlab olasiz. Yoqtirgan sortingiz, masalan, qaysi desam bo'ladi. Mana bunaqa qizil variantlaridan 15 tigeri, 20 tigeri yo'q, mana bunaqa tim qora simliklaridan so'rasanglar, zakaz bo'ylab qilib beradilar. Kartadan pul o'tkazish yo'li bilan bemalol sotib turasizlar. Narxi 1 million 900.000 dan 2 million 200.000 og'izda so'ralayotgan o'rtoqlar. Kelishiladigan joylari bor. Mana bunaqa katta dumali qo'chqonlardan so'rasanglar ham qilib beradilar ekanmiz. Hammasi mana dur bular. 99li bilan 319 33 77 raqamiga telefon qo'yinglar. Akamizga haqiqatdan ham birinchi qo'l o'zlari borib olib keldilar. Kelganiga 3 kun bo'ldi, xudo xolasi bilan. Lekin anchagina mana sotishibdi. Ko'z tegmasi mashalloh. Hammaga taklif qilamiz, maslahatim Jaydari Qo'chqor qo'zi boqqandan mana bunaqa Edilbaydan bitta boqib ko'rsanglar o'rtoqlar. Mana. Nomeradinglardan. Xudo xolasa bular yetilganda tomosha qilasizlar orqasidan. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani Guliston mahalla. Uch qahramon kelib telefon qilsanglar, lokatsiya tashlab beraveramiz o'rtoqlar. Bemalol. Mana voha tarafda qiziqqan ko'kalarimizga zakaz bo'ylab 100 ta olasizmi, 70 ta olasizmi? Zakalat berasiz, zakaz qilasiz. Xohlaganingiz tanlab ochib keturasizlar. Rossiya, Yevropa davlatlarida ishlayotgan aka-ukalarimiz uchun bitta zo'r yangiligimiz bor. Xudo xolasa, shu insonlarni shotiga pul o'tkazib qo'yib, ishingiz bitmasa, men kapil turaman. Kalamiz nomida o'zim olib beraman, xohlasanglar. Mamraqalari necha pul bo'ldi? Taxminan bittasini hatto ko'rsatib qo'yaylik. Jonor, mana shuni olaylik. Mana shu addini yurtdi-yu. 2 million. 2 million so'raladi-da. O't beradigan joyi bor. Hurmatli obunachilar, 3-4 kun ichida ketib qoladigan bo'lsa, xudo xolasa hech ikkilanmay telefon orqali savdolashishingiz ham mumkin. Zakaz qilib qo'ysanglar, zakaz orqali keladi. Shu 99li bilan 319 33 77 raqam hozirgi kunda Toshkentda brendlardan bittasi bo'lib turibdi. Sababi o'zlari borib Qirg'iziston Jalolobodga olib keldilar. Sizlarga yetarli ma'lumot berdim deb o'ylayman. Bo'yini balaligi 70dan 80 santimetrgacha, og'irligi 45 kilodan 55 chiqadimi?
Pastroq. 52 53 atrofida. Ko'rasizlar, bitta dalak bos qo'ysizlar o'rtoqlar, boshimiz ko'kka yetib, ko'nglimiz tog'dek ko'tarilasiz. Hammanga omad tilab qolamiz. Niyat qilib o'ka qo'zi qo'chqoringlar xonadoningizda to'lib ketsa, bir yiliga 1000 bersin. Bularni solovlardan zakaz qilsam, olib kelib bera olasizlar. Solov bermaydi. Faqat qo'zi qo'chqor. Mana zotga olib, xohlasa festivallarda qatnashamiz desanglar, mana kelinglar, marhamat, birinchi qo'l. Bozordan ancha yumshoq narxlarda qilib beradilar. Sog' salomat bo'linglar o'rtoqlar.